Joriy yilning 15-16 sentyabr kunlari Samarqandda Shanghay hamkorlik tashkilotining 22-chi sammiti o'tkaziladi. Bu so'nggi 3 yil ichida tashkilotga a'zo davlatlar yetakchilarining birgalikda jonli formatdagi ilk uchrashuvidir. Shu vaqt davomida to'planib qolgan ikki tomonlama hududlar aro va global xarakterga ega dolzarb masalalar muhokamasi uchun qulay maydon. Summitda jami 15 ta, ya'ni Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo mamlakatlar: O'zbekiston, Hindiston, Xitoy, Qirg'iziston, Qozog'iston, Pokiston, Rossiya va Tojikiston, kuzatuvchi davlatlar: Belarus, Eron va Mo'g'uliston. Summitga taklif etilgan mamlakatlar: Ozarbayjon, Armaniston va Turkiya rahbarlari qatnashadi. Nufuzli anjumanda shuningdek Shanghay hamkorlik tashkiloti bilan hamkorlik qiluvchi 10 ta yirik xalqaro tashkilot rahbarlari ham ishtirok etadi. Summit davomida savdo-iqtisodiy, sanoat va texnologik kooperatsiya, transport, raqamli transformatsiya, iqlim o'zgarishi oqibatlari, xavfsizlik va terrorizmga qarshi kurash kabi dolzarb masalalar bo'yicha muhim kelishuv va qarorlar qabul qilinadi. Shanghay hamkorlik tashkilotining to'laqonli ishtirokchi davlatlar sonini oshirish kun tartibidagi asosiy masalalardan biri. Shanghay hamkorlik tashkilotining 22-chi sammiti kelajakni shakllantirishda tarixiy bosqich.